Siz benzinga xarajat qilishdan charchadingizmi va sifatli benzin izlayverib qiynaldingizmi? Biz sizga benzindan zo'r yuradigan xizmat, ya'ni 95 kuchini beradigan propan taklif qilib qolamiz. Chery 8 Plus avtomobilimizga ideal holatda propan установка qilib berdik. Bu avtomobilimiz JDI motor bilan jihozlangan. Shuning uchun специальный Alex blokidan foydalanish kerak. Ahamiyat berib qo'yasizlar. Bu chempion bo'lgan blok, eng kam benzin aralashtirib yoqadigan bloklardan bittasi. Xo'p, mana shu motorga maksimum давление yetkazib beradigan reduktorimiz albatta Nordic bo'ladi. Установка ga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Suv sirkulyatsiyalarini pechkalardan olganmiz. Qancha reduktorda давление yaxshi qizsa, ya'ni propan yaxshi qizib bersa, o'shandagina пробег zo'r beradi va yurishi zo'r bo'ladi. Va Philips original farsunkalar va fitinglar обязательно biz tashlaganmiz. Ahamiyat berib qo'ysa, bu porshenga yaqinlashtirish uchun специально mana shundan foydalanish kerak. Shu holatda sizni mashinangiz идеальный yuradi. Hop, bu tomonda ham Jetour Dashin avtomobilimiz tayyor bo'lyapti. Malibu mashinamiz ham bo'ldi. Kimgadir mana shunaqa sifatli propan yoki metan xizmati kerak bo'lsa, Sirdaryo Metangaz har doimgidek sizlarga sifatli, ishonchlisini taklif qilib qoladi. Agarda sizga mana shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bizga kelgan vaqtingizda har bir jihoz qo'lingizga ushlab ko'rsatiladi. Ya'ni bu u yoq bu yoqniki deb bizda oldi qochdi gap so'z yo'q. Реальный ish sifatiga ahamiyat berib qo'ysa, юбилейный bo'lgan oldi qo'yilgan jihozga 100% 1 yil garantiya beramiz, ballonga esa 10 yil. Sirdaryo Metangazga obuna bo'ling. Bu videoni barcha propan sifatlisini qayerda qo'ysam bo'ladi deb yurganlarga yuborib qo'ying. Keling, kafolatini установка qilib beramiz.